2 yıllık tanaffüsten ki yeni sayı buladık. Yani boş orada terma cemaada yemişleriz. Yani kulüp faaliyeti geçerdiyiz bunlar şu anda. Kul faaliyeti ki 7 yıl... Haa, pakta gördüm işte. 2017'den. Haa, 17. Bu isteyen yok. Selamun aleyküm. Haa. No, avalan var. Oyun hakkında yaparsam. Bileyim ki oyun. Qiziqarli, teng metin. İkkala jamoa ham futbol o'ynashga harakat qildik kombinatsion. Albatta Lokomotiv jamoasida mahoratli o'yinchilar ko'pligi o'sha hujumdagi vaziyatlardan foydalanish qobiliyati balandligi rol o'ynab bu o'yinda Lokomotiv g'alaba qozondi. No, nazorat o'yinni nazorat qilish bo'yicha o'ylaymanki, biz jamoa ham yomon ko'rinmadi. Bizda yetishmovchilik albatta bu hujumni shiddatkorlik va vaziyat yaratish orqali kamroq yaratilyapti. Va shu ustida endi ishlash kerak. Afsuski, birinchi o'yinim mag'lubiyat bilan uchradi, lekin men optimist, men o'ylaymanki, bugungi o'yindan to'g'ri xulosa ko'rib turibman, jamoada potensial bor, ishlash kerak, o'ylaymanki, hammasi o'z yo'liga tushib ketadi, hali ochkolar bo'ladi. Jamoani qabul qilib olishingizdan oldin o'sha tarkib imkoniyatlarini ko'rib chiqdingiz, masalan, juda ham bir yaxshi holatda emasmi jamoa? Jamoa endi jamoa Surxon rahbariyat tarafidan taklif tushgandan keyin ular bilishardi, U23 jamoasiga mas'uliyatim bor. U23 jamoasini shakllantirish, hozirgi endi bu yil mana bu situatsiya shunaqa bo'lib qoldiki, pandemiya bilan ancha-muncha rejalarimiz qisqarib ketdi u yoqda. Shuning uchun taklif tushgandan keyin bir haftacha albatta o'yladim, taklif tushib, mana shunaqa endi vaqtim bor, men ham trenerlik amaliyotini ushlab turish niyatida va jamoani bir qancha o'yinlarini ko'rdim. Unda tajribali nima deydi o'yinchilar komandada yig'ilgan. Bu o'ylaymanki ham yaxshi, juda ham yosh katta bo'lishi endi ham yaxshi ham yomon. Buni tajriba orqali bunday tajribali futbolchilar bilan o'ziga yarasha o'yin uslubini yaratish mumkin. Yoshroq jamoa bo'lganda boshqacha o'yin uslubini yaratish mumkin. Shunday umuman olganda o'ylaymanki bu jamoa bilan hali ishlab ularni potensialini ochsa bo'ladi. Ну keyin kelajakda albatta hozir ish jarayonida ko'rinadi qaysi pozitsiyalar kuchaytirishimiz kerak, shu to'g'risida o'ylaymiz. Endi Surxon rahbariyati butun narsani xabardor qilaman, nima qilish kerakligini, qaysi pozitsiyalarni kuchaytirish, qaysi bo'yicha yosh o'yinchi oldin ichki rezervlarni ko'rib olishimiz kerak, ish jarayonida ichki rezervlarni. Keyin o'yin davomida tarkibingizda Kasiyanda bo'yi baland, bosh bilan juda ham yaxshi o'ynagan hujumchilar bor, lekin deyarli Kasiyanda boshiga navez qilib berila olmadi. Ikkala qanotdan ham birorta bir Kasiyanga qulay bir vaziyat navez qilinmadi. Ha, popitkalar bo'ldi. Endi yaxshi sifatli emas albatta. Bu to'g'ri, ochiq aytish kerak. Albatta flangovi atakalar kam. Buni oldingi o'yinlarda ham xuddi shunaqa edi. O'shaning uchun bu men 2 kun bo'ldi ishlaganimga, komanda bilan 2 kun tayyorgarlik ko'rdik va u narsalar to'g'risida gapirdik. Bugun harakat qildi Nuriddin Hasanovni, qandaydir sifatsiz передачалар, свой время, ana vaqt deymas, uni забегание по али qanot himoyachilarini qo'shilishi bilan qilish kerak, bu ko'p ishlanadigan narsalar. Anaqa jarayonda, mashg'ulot jarayonda. Albatta buni to'g'ri, Kasiyanni biz hali yaxshi nima deydi, foydalanganimiz yo'q uni kachistalardan.
Только kallada o'yin qobiliyati uni anaqasi zonalarga prodavet qiladigan pas berish kerak albatta uni juda ishladik mana shu endi birdaniga chiqmaydi deb. Bugungi o'yindan kechsa yomon emas, yaxshi o'ynadi jamoa, yutqizgan bo'lsa ayniqsa ikkinchi taymda ham 90 plus minutlarda ham yuguryapti kelajak jamoa. Hozirgi holatdan kelib chiqib, jamoani potensial ko'ra olasizmi shu kelajakda shu jamoani yuqori o'rinlarga olib chiqa olasizmi? O'yinida yaxshilab natijalar yaxshilash o'zingiz yetyaptimi? Potensial. Nimaga yo'q? Nimaga yo'q? O'ylaymanki, hamma jamoada ham shunday shunaqa o'yinchilar endi bir xil jamoalar albatta ikkita tarkib teng tarkib yaxshi raqobat qilish qiladigan jamoalar ko'p endi lekin ko'pchilik man o'ylaymanki hali man endi 2 kunda ishladim 3 kun hali ichki rezervlarni to'g'risini ichki muhit hali ichigacha psixologiyasini hali bolalarni oxirigacha anaqa qilganim yo'q yetib borganim yo'q o'ylayman sekin sekin jarayonda ko'rinadi harakat qilaman albatta ularni potensialini oxirigacha hozir ishonaman ishonmayman deb albatta ishonaman ishni boshladimmi значит ishonishim kerak shu futbolchilarga shularni rezervga baribir iloji yo'q hozir almashtirish zaxiramizdagi o'yinchilarni yoshlar jamoasidagi o'yinchilarni hozir ko'rish qaraymiz bilmadim kimdir kuchaytira oladi qidiramiz ichki rezervlarni oxirgi savolim baribir murabbiy kelgandagi har bitta murabbiyni o'zini o'sha taktikasiga g'oyasiga tushadigan o'yinchilar bo'ladi и ko'zlab qo'ygan o'yinchilar ham bo'ladi masalan birinchi davradan keyin transfer qilish uchun mo'ljallab qo'ygan o'yinchilaringiz bormi o'sha sizga qaysidir chizuvlarda yetishmayotgan o'yinchilarni olib kelishni mo'ljallab qo'ygan oldin bularni o'sha o'zimni filosofiyamga tushirishga harakat qilaman baribir birinchi klubda yana nechta o'yin bor bir to'rtta beshta o'yin bor-a da beshta o'yin oldin shular bilan albatta mani o'sha futbolga qarashim mana bugun ozgina bo'lsa ham ko'rindi chunki o'tgan o'yinda anaqa faqat koptovsiz harakatlari albatta bu noto'g'ri va bugun harakat qilishdi sal yuqoriroq himoyalanishga yuqoriroqda perexvatlar olib qo'yishga o'sha to'pni kontratakalar o'tkazishga va ularni o'yin to'p nazorati orqali hujumga chiqishga harakat qildik endi albatta hali buni ko'p anaqalari bor nyuanslari buni ishlov berish kerak shu lekin bu yerda yaxshi nima deydi bu o'yinni mana shu kombinatsiya o'yinni tushadigan o'yinchilar ko'pku Sherzod Karimov Husniddin G'ofurov mana kichkinasi ham kattasi ham mana masalan ikkalovi ham mani anaqalarimni treboynalarimni bilishadi ну sekin sekin ko'ramiz harakat qilamiz